Ish aldovi. Nima uchun soatiga 30 dollarlik ishingiz sizga aslida 4 dollar to'laydi? Juma kuni soat 17:30. 45 soatlik ish haftasi tugadi. Miyangiz charchagan. Ovqat pishirish Everestga chiqishga o'xshaydi. Yetkazib berish ilovasi 45 dollar. Uyda piva, serial. Men buni haqladim deysiz. Lekin siz faqat 45 dollar sarflamadingiz. Pizza, benzin, ko'ylak, stress – bularning barchasi yashirin soliqlar. Ular maoshingizni 70% ga kamaytiryapti. Siz soatiga 30 dollarga ishlayapsiz deb o'ylaysiz, lekin haqiqatda 4 dollardan kam. Asosiy yolg'on – yillik maosh. 65 ming dollar yiliga. Bu soatiga 31 dollar. Biznes olamida daromad minus xarajatlar tengdir foyda. Lekin biz faqat daromadga qaraymiz. Xarajatlarni unutamiz. Sotiladigan mahsulot Bu sizsiz. Nonvoyxona 1 million dollar qimmatidagi non sotsa, lekin 1 million 1 ming dollar sarflasa, 0. Lekin biz faqat maoshga qaraymiz. Sotiladigan mahsulot siz, hayotingiz, energiyangiz. Tanishamiz, Jamshid, o'rtacha ishchi, soatiga 31 dollar. Lekin soliqlardan keyin 24 dollar. Federal, davlat, ijtimoiy to'lovlar. Bu oson matematika. Ish bilan bog'liq xarajatlar. Yo'l, benzin, ta'mirlash, sug'urta. Har yo'nalishda 30 daqiqa. Mashina faqat ishga borish uchun. Yiliga 4000 dollar. Ko'rinish va qulaylik narxi. Kiyim, tozalash. 1000 dan 2000 dollar yiliga. Tushlik, kofe. 2000 dan 3000 dollar yiliga. It sayrga chiqarish, yetkazib berish. Bular ish bo'lmasa yo'q edi. Eng qorong'u kategoriya dekompressiyonga sarflash. Ishning og'rig'ini yumshatish uchun pul, bar, ta'til, terapiya, chakana terapiya. Stress davolash xarajatlari. Jami pul xarajatlari. Soliqlar plus, yo'l plus, kiyim plus, ovqat plus. Dekompressiyonga tengdir. Jamshid 65 ming dollar emas, balki 35 ming dollar oladi. Vaqt yolg'oni 40 soat. 6:30 da turish, tayyorlanish, 30 daqiqa yo'l, tushlik, 30 daqiqa uyga, 30 daqiqa dekompressiyonga. Haqiqatda 55 dan 60 soat haftada. Haqiqiy soatlik ish haqqi 35 ming dollar bo'lingan 3000 soatga tengdir. 11 dollar soatiga yoki 8 dollar. Ba'zan burger pishirayotgan o'smirdan kam. Bu ish aldovi. Yuqori aylanma, past marja. Siz mahsulotsiz va o'zingizni zararli sotasiz. Lekin umidsizlanmang. Bu matematika sizni g'azablantirish va samarali qilish uchun. Bilim, kuch. Narx yorligini vaqtda o'lchash. 100 dollarlik poyabzal tengdir 10 soat hayot. 10 soat trafik, stress, oilani sog'inish. Arziydimi? Deyarli har doim yo'q. Oltin qo'lqoplar tuzog'i. Ko'tarilish plus 10 ming dollar. Lekin kech ishlash, qimmat kiyim, ikkinchi mashina, ko'proq stress. Haqiqiy ish haqi kamayadi. Yashirin imkoniyat xarajati. Kuniga 5 dollar kofe ko'paytirilgan 30 yilga. Ko'paytirilgan 7% ga tengdir. 200 ming dollar. Siz pensiyangizni ichasiz. Tizim sizning charchoqligingizga ishonadi. Ular sizning bu matematikani qilish uchun juda charchagan bo'lishingizga ishonadi. Hamster g'ildiragi, ish, xarajat, yana ish. Yechim: optimallashtirish. Uydan ishlash haftada 2 kun. Yakshanba ovqat tayyorlash. Ishga yaqin ko'chish. Ish xarajatlarini qisqartirish. Har dollar tejash tengdir erkinlik. Hozir hisoblang. Yo'l, soliq, dekompressiyonga xarajatlarni hisoblang. Sof to'lov bo'lingan jami soatlarga. Raqamni kredit kartaga yopishtiring. Mening haqiqiy ish haqim 8 dollar 50 sent soatiga. Xarid qilishdan oldin 4 soat hayotimga arziydimi? Bu video Your Money or Your Life kitobi va The Work Scam maqolasi asosida yaratilgan. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosing. Har hafta yangi moliya ta'limi videolari. Izohda yozing. Sizning haqiqiy soatlik ish haqingiz qancha bo'ldi? Natijalar sizni hayratda qoldirdimi?